Assalomu alaykum millionlar o'yinining ashaddiy muxlislari sizlarning kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Do'stlarim, xabaringiz bor, futbol olami vaqtincha to'xtatildi. Shu sababli sizlarga yetkazib o'tishim kerak bo'lgan xabarlar ham deyarli yo'q. Shu sababdan sizlardan ozroq yordam so'ramoqchiman. Do'stlarim, xullas futbol mavzusida ssenariy yoza oladigan qobiliyatli insonlar kerak. Agar orangizda futbol mavzusi haqida qiziqarli ssenariylar yoza olishga qobiliyati bor insonlar bo'lsa, iltimos Instagramda menga murojaat qiling. Instagramdagi sahifamning manzili esa ushbu videorolikning opisaniyasida bo'ladi. Sizlarning yozib bergan mavzuingiz evaziga men sizlarga mo'maygina pul ham to'layman. Shuning uchun sizda futbol ssenariylarini yozishga qobiliyat bo'lsa, u holda Instagramdagi sahifamga albatta murojaat qiling. Do'stlarim, endi bugungi videoyimizni boshlasam, boya ta'kidlab o'tganimdek, futbol olamida deyarli pichoqqa ilinadigan xabarlar yo'q. Shu sababdan bugungi dasturimizda men sizlarga futbol afsonalarining Cristiano Ronaldo haqidagi aytib o'tgan gaplarini yetkazib o'taman. Faqat ushbu suhbatimizga o'tishdan oldin esa men sizlarga hozir karantin bo'lishiga qaramay uydan chiqmagan holda har kuni 4000-5000 rubl ishlab topish yo'lini ham eslatib o'taman. Buning uchun ushbu videorolikning ostidagi manzil orqali o'tasiz, ro'yxatdan o'tasiz. Ro'yxatdan o'tib bo'lganingizdan so'ng 100 dollarni qo'lga kiritasiz, so'ngra pul ishlashni boshlaysiz. Do'stlarim, bugungi qahramonimiz haqida fikr bildirgan bizning birinchi futbol afsonamiz Zinedin Zidandur. Keling, uning Cristiano Ronaldo haqida bildirib o'tgan fikrlarini tinglaymiz. Ronaldo futbol tarixidagi eng buyuk futbolchi. Agar bunga ishonmasangiz, uning statistikasiga bir nazar tashlang. Uning maydonda qilayotgan ishlarini shu kungacha hech kim qila olmagan. U o'zini eng muhim uchrashuvlarda ko'rsata oladi. U shu kungacha erishgan yutuqlarini adolatli tarzda qo'lga kiritgan. U har doim eng zo'ri bo'lishga intiladi va hammadan ko'p gol urishga harakat qiladi. Agar Ronaldo bizning safimizda bo'lganida edi, mening shubham yo'q. Bizning jamoa hozirgi kunda eng zo'ri bo'lgan bo'lar edi. Ronaldoning Real Madridga qaytish haqidagi savolingizga keladigan bo'lsam, hozir buni muhokama qiladigan vaqt emas. Ronaldo Real Madridning o'chmas tarixiga aylanib ulgurgan, buni hech kim o'zgartira olmaydi. Uning o'rnini bosa oladigan futbolchini topish haqida esa gap-so'zlar bo'lishi ham mumkin emas, chunki uning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Do'stlarim, Ronaldo haqida gapirgan bizning keyingi futbolchimiz Iker Casillas. Angliya futboli bilan Ispaniya futbolining farqi bor. Ronaldo bizning jamoaga kelganidayoq buni darrov anglab yetdi. U qisqa vaqt ichida Ispaniya futbolini o'ziga o'zlashtira oldi. U Real Madridga qo'lidan kelganicha yordam berdi. Hozir esa Juventusga yordam bermoqda. Menga uning bir gapi yoqar edi. U doim o'zini dunyoning eng zo'r futbolchisiman deb atar edi. Uning bu xislatlari esa menga o'rnak bo'lar edi. U 10 yil davomida Real Madridga yetakchilik qildi va Ispaniyada eng zo'ri bo'ldi. Endi esa u Italiyada eng zo'ri. Bu esa juda ham ko'p narsalarni anglatadi. Menimcha u dunyoning eng zo'r futbolchisi. Albatta, bu borada tortishuvlar doimo bo'lgan va bundan keyin ham bo'lib keladi. Lekin men uchun Ronaldo doimo eng zo'ri bo'lib qolaveradi. Men Zidane, Ronaldo, Figo kabi futbolchilar bilan birga o'ynash vaqtiga miyassar bo'lgan futbolchiman. Lekin Cristiano eng zo'ri, u Real Madridda 7-chi raqamni kiygan eng zo'r futbolchidir. Bunga shubha ham yo'q. U hammadan ko'p gol urdi. Unda 5 ta oltin to'p bor. Menda esa birorta ham oltin to'p yo'q. U hozir juda ham kuchli futbol namoyish etmoqda. Agar u shu ketishda davom etsa, u futbol tarixidagi eng buyugiga aylanadi. Hozir Messi va Ronaldolardan qaysi biri kuchli ekanligini aniqlash juda ham qiyin. Bundan tashqari Pele va Maradonalarni ham unutmaslik kerak. Lekin Ronaldo Juventus bilan Yevropa Chempionlar Ligasini qo'lga kiritsa va oltin to'pga ega chiqsa, u hammadan buyugi bo'ladi. Do'stlarim, xullas mana shunaqa gaplar. Hozircha sizlar bilan baham ko'rmoqchi bo'lganlarim aynan mana shulardan iborat edi. Dasturimiz boshida aytib o'tgan gaplarimni yana takrorlayman. Agar sizda futbol ssenariylarini yozishga qobiliyat bo'lsa, u holda men sizlarni Instagramdagi sahifamda kutaman. Instagramdagi sahifamga o'tish manzili esa ushbu videorolikning opisaniyasida bo'ladi. Do'stlarim, shuning bilan men sizlar bilan keyingi videorolikgacha xayrlashaman. Ungacha esa futbolni sevib, uni tomosha qilishda davom etib turing. Omon bo'ling.